Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda anchadan beri ko'plab obunachilarimiz iltimosiga ko'ra uy sharoitida og'iz xatlanishidan qandaygina oson xalos bo'lsak bo'ladi. Uning uchun men sizlarga bir necha xil usullarni ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi uslubimiz bizga ko'rib turganingizdek bir stakan to'la bo'lmagan holatda suv kerak bo'ladi va bir osh qoshiqda chayni soda, chayni soda ham juda ham to'la bo'lmagan holatda o'rtacha suvga aralashtirib kechqurun uxlashdan oldin, ovqatdan keyin og'izlaringizni chayni soda aralashmasi yordamida yaxshilab chayqab uxlaysiz. Chayni soda tishi orasidagi mikroblarni o'ldirishga va og'izni hidlanishini bartaraf etishga juda ham yaxshi yordam beradi. Ikkinchi uslubimiz bizga 3% perekisli vodorod kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek stakanda yarim suv to'ldirib olasiz. Yarim bo'lgan holatda. Va kichik osh qoshiqda kichik osh qoshiqda 3 osh qoshiq aralashtirib ertalab ovqatdan keyin, kechqurun ovqatdan keyin tishlaringizni chayqab uxlaysiz. Perekisni aralashmasi ham tish orasidagi mikroblarni o'ldirishga va og'iz hidlanishini oldini olishga juda ham yaxshi yordam beradi. Uchinchi uslubimiz bizga oddiy semichka yog'i kerak bo'ladi. Semichka yog'ini bir xoplam og'zingizga solib 20 daqiqada og'zingizga ushlab turishingiz kerak bo'ladi. Semichka yog'i tishlarni davolashda va tishlarni mustahkamlashda, tishlarni orasidagi mikroblar, qoldiqlar chiqib ketishda juda ham yaxshi yordam beradi. Juda ko'p joylarda, televizorlarda doktorlar maslahat berishda juda ko'p joylarda ko'rdim. Oldin eshitmagan edim. Semichka yog'i tishni davolashga juda ham yaxshi yordam berar ekan. Imbir. Imbir bo'lakchasini qirg'ichdan o'tkazib olib, bir stakan qaynagan suvga solib, katta osh qoshiqda, bir osh qoshiqda aralashtirib, 1-2 soatga qo'yib, har kuni bir marta tishlaringizni chayqashingiz kerak bo'ladi. Imbir ham tish orasidagi mikroblarni o'ldirib, og'iz hidlanishdan bartaraf etishga juda ham yaxshi yordam beradi. Eng oxirgi uslubimizni sizlarga ko'rsatib beraman. Bizga zubnoy pasta kerak bo'ladi. Zubnoy pastani bir idishga solib olasiz. Ko'rib turganingizda juda ko'p kerak emas. Bir marta tishingizni yuvishga yetarli bo'lsa bo'ldi. Va kichik choy qoshig'ini uchida ozroq chayni soda kerak bo'ladi. Bu aralashmani yaxshilab aralashtirasiz. Suv solmaymiz, quruq o'zini aralashtiramiz. Mana ko'rib turganingizda aralashtirib oldik. Buni ham haftada 2 marta tishlaringizni zubnoy shotka yordamida tozalab yuvib turasiz. Tishni oqartirishga juda ham yaxshi yordam beradi. O'ylaymanki, bu qisqacha videom sizlarga ozgina bo'lsa ham foydali bo'ladi. Sizlar ham foydalanib ko'ringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Keyingi videoda ko'rishguncha, hammaga xayr, sog' bo'linglar.